Yoqqa kel. Шегіртке шөпте жатыр, құрбақта келе жатыр. Dadam ko'rmasin. Uyda nima sasiyapti? Oyog'i sasiyapti. Mani oyog'im sasimasdi-ku. Aka, siz eng yaqin qo'shnimizsiz-ku, sizga bitta gap aytsam, dadamga aytmaysizmi? Yo'q, aytmayman, aytur. Bu basharangizni aytib qo'yadiganga o'xshayapsiz. Aytmayman, ayt, ayt, ayt. Men kechqurun siyib qo'yapman. Ha, hech narsa emaski, yo'li bor buni. Qassobxonaga borasan, bitta yaxshi qo'chqorni boya Nima yeyapsan? Qo'chqordim moya. Uyda nimadir sasiyapti-da. Ha, yaxshiman, yaxshiman, o'zing nima? Suyib qo'yapti ekan. Har kuni kechasi shamollab ketganman. Bo'pti, mayli. O'rtog'ing Shahzod bor-ku, har kuni suyib qo'yayotgan ekan. Men sharmanda. Bu yoqqa kel. Bormayman, aldiysan sen. Bormayman. Uf, bormagandim-ku. Uf, dadam bizni o'ldiradi. Dastiq. Nima sasiyapti desam, san ekansan-da. Bu yoqqa kel-da, siyg'oq. Ay, og'riydi-ku.